davriy sistema va davriy qonun 36 test demak m qobig'ida 3 ta 3 ta p elektron bo'lgan element atomidagi umumiy elektronlar sonini toping Xo'p, m qobig'ida 3 ta p elektron bor ekan demak m p 3 bundan oldin m p 2 ham bo'lgan demak ya'ni a, m s ham bo'lgan ya. ya'ni qachon s to'ladi o'shandan keyin p ga o'tadi Xo'p. bu yerda qaysi guruh elementi bo'ladi bu qaraydigan bo'lsak agar 5 ta elektron bor tashqi qavat bo'ladigan bo'lsa agar m beshinchi guruh elementi bo'lish kerak beshinchi guruh elementlariga qaraymiz endi bu yerdan mana bu beshinchi guruh elementlari azot fosfor mishak surma 7 15 33 51 uh, tartib raqamlarida joylashgan bu yerda qarayapmiz 15 17 16 14 bor o'shandan faqat 15 mana bu 5 guruhga tegishli mana bu fosforga tegishli qolgan 16 17 14 bular mana bu yonidagi boshqa guruh elementlar mana 14, 16, 17, 17 bu xlor 16 olti oltin 14 esa bu kremniy faqat 15 bu fosfor demak kremniyda p qobig'ida 2 ta elektron bor bunda esa 4 ta elektron bor bunda esa 5 ta elektron bor faqat 3 ta elektron fosforda bor yoki e ok, javoblardan kelib chiqib ham mana bu elementlarni ko'rgandan keyin davr sistemadan qarab ham topishingiz mumkin yoki e ok, bo'lmasa mana shu beshinchi guruh elementlar ekanligini bilib olib qaysi birini tartib raqami bu yerda borligidan topishinglar mumkin ikkita beshinchi guruh elementini tartib raqami berishi mumkin emas bu yerda chunki qaysi qobiq ekanligini aytmayaptida m deb qo'yyapti qaysi qobiq ekanligini aytganda xohlasa hamma beshinchi guruh elementlarini bersin lekin bu yerda qaysi qavat ekanligini bilmaganimizdan keyin qaysi davrda ekanligini bilmaganimizdan keyin beshinchi guruhni qaysi elementiligini ham bilolmaymiz o'sha uchun faqat bitta beshinchi guruh elementi a javobda berilgan a javobni olishimiz kerak